Klientimizni sarpolarini yig'ib berdik kelinga. Полный komplekt набор lardan ham oldilar. Sandiqli dasturxondan qaranglar uni chiroyliligini, качество si premium model, Turkiya фабричный si. Eng zo'r tarafi shunday yoniga shokolad qo'yib, qudaga beraverasizlar. Oqlovga qo'yishga oldilar. Qaranglar buni chiroyliligini, качество si premium model, Turkiya фабричный si. Tagida o'zini shunaqa gipyurli runnerlari ham bor dasturxondan tashqari. Judayam богатый turadi. Кольцо lari Swarovski кольцо, umuman oqarib, qorayib ketmaydi. Качество si judayam zo'r. И bu yoqda mana oyna набор dan oldilar. Kelinga qo'yishga ipak joynamozdan oldilar. Bu ham eng premium modeli. Qaranglar chiroyliligini. Качество si judayam zo'r. И mana bu yoqda oqlovga kelinga qo'yishga sandiqli penyuardan oldilar. Yonida shunaqa asal.